Bugungi kunda o'zga sayyoraliklar degan gaplarni ko'p eshitamiz. Hazratdan shu haqida so'ramoqchi edik. O'zga sayyoraliklar haqiqatan ham bormi? Islomga ko'ra, ularni Alloh insonlardan avval yaratganmi? Yana olimlar Misrdagi ihromlarni insonlar qurishmagan deyshadi. Unda o'zga sayyoraliklarning mavjudligi haqiqatga yaqinlashadi. Agar chindan ham o'zga sayyoraliklar bo'lsa, ular qiyomatda insonlar bilan birga tiriladilarmi? Bu savol ko'proq haqiqatni ta'kidlangan hujjat dalili yo'q narsalarni savoli hisoblanadi. O'zga sayyoraliklar degan gaplar yaqinda chiqdi. Turli taxminlardan iborat gaplar ilmiy asosga ega emas, hujjat daliliga ega emas gaplar hisoblanadi. Xo'p, bizni demak diniy ta'limotimizda ham o'zga sayyoralarda odamlar borligi, yo'qligi, Alloh ularni yaratgan yoki yaratmaganligi haqida aniq bir hujjat, dalil, oyat, hadis yo'q. Ba'zi bir oyatlarda osmonlar va yerdagi shaxslar degan ma'no bor. Shundan ba'zi bir ulamolar bo'lishi ehtimoli bor deyladi-yu, lekin aniq bir hujjat yo'q, dalil yo'q. Shuning uchun iymon e'tiqod masalalarida ham bu gap ko'rilmagan. Ulamolarimiz bu narsani muolaja qilmaganlar. Misrdagi ihromlarni insonlar qurishmadan degan gap ham zaif gap, asossiz gap, balki ularni qurgan shaxslarni ismlari, hujjat dalillari bor. Ular haqiqat o'sha qadimgi misrliklar qurilganlar. Shuning uchun bu fikr o'zga sayyoraliklarning mavjudligini haqiqatga yaqinlashtira olmaydi. Mana shu ma'noda demak gap aytishimiz mumkin. Boshqa demak tafsilot yo'q. O'zga sayyoraliklar haqida turli xayollarga borib, vaqtni, zehn zakovatni bekorga sarf qilishdan ko'ra, ana shu vaqt va zehn zakovatni, dinni, diyonatni, yaxshilikni o'rganish, ularga amal qilishga sarflasak yaxshi bo'lardi.